Men Ermak Fobit, elektron onlayn aksiyalarni tashkil etish markazi davlat mintaqa korxonasining Jizzax viloyat vakiliman. Biz hozirda Jizzax viloyatining Qalqaro tumanidamiz va aynan mana shu Qalqaro tumaniga tashrif buyurishimizning sababi davlatimiz rahbarining hamda hukumatning maxsus qarorlari qabul qilingan. Ushbu qaror asosida joylarda dehqon xo'jaligi va yuridik shaxslarga qishloq xo'jaligini tashkil etish maqsadida yerlarni ochiq elektron tanlov asosida berish tizimi yo'lga qo'yilmoqda. Ya'ni 2021 yil 24-noyabr kuni Vazirlar Mahkamasining qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yer uchastkalarini ijaraga berish tartibiga doir normativ huquqiy hujjatlarni tasdiqlash to'g'risidagi qarori qabul qilingan. Ushbu qaror asosida 3 ta reglament ishlab chiqilgan. Birinchi reglamentda dehqon xo'jaligini tashkil etish maqsadida yerlarni ijaraga berish, ikkinchi reglamentda esa yuridik shaxslarga qishloq xo'jaligini tashkil etish maqsadida yerlarni ijaraga berish va 3-chi reglamentda esa ikkilamchi ijara asosida yerlarni ijaraga berish tizimlari yo'lga qo'yilgan. Bevosita 1-va 2 reglamentni tushuntirib berib o'taman hozir. 1-reglamentda aynan mana davlatimiz rahbarining 20-sonli qarorida 10 sotixdan 1 gektargacha yerlarni dehqon xo'jaligini tashkil etish maqsadida berilishi ko'zda tutilgan. Bunda ya'ni qanday qilinadi? Ya'ni har yilning 1-noyabriga qadar yoki zaruratga ko'ra xalq deputatlari tuman kengashiga tuman hokimliklari yerlarni zaxiraga olish va yangi loyihalarni tasdiqlash maqsadida taklif kiritadi va sessiya tasdiqlagan taklifga asosan o'sha zaxiradagi yerlarga qanday mahsulotlar ekilishi va qancha miqdorda yerlarni tanlovga qo'yish tartibiga doir demak o'sha loyihani tasdiqlab beradi va tasdiqlangan loyihani O'zdaver loyiha davlat ilmiy loyihalash instituti Y ijara tizimi avtomatlashtirilgan tizimi orqali ykadastr.uz tizimiga saytiga buyurtma sifatida yuboradi. Buyurtma kelib tushgandan so'ng 2 ish kuni ichida auksion tizimida demak buyurtmalar ko'rib chiqiladi va nizom talablariga muvofiq mos ravishda keladigan bo'lsa har bitta kelgan buyurtma 15 kun davomida tanlovga qo'yib beriladi. 15 kun davomida tanlovda turadi buyurtma va agarda 15 kun ichida 2 ta kamida 2 ta va undan ortiq ariza kelib tushgan taqdirda tanlov o'tkaziladi. 15 kun tanlovda turgandan so'ng soat 9:00 da tanlovning oxirgi kuni soat 9:00 da arizalar qabul qilish to'xtatiladi va soat 10:00 da natija e'lon qilinadi. Ya'ni g'olib e'lon qilinadi. G'olibning ma'lumotlari e'lon qilinadi va unga g'oliblik 1-ish kuni davomida unga g'oliblik bayonnomasi rasmiylashtirib beriladi. Va ushbu rasmiylashtirilgan g'oliblik bayonnomasi yerga egalik qilish huquqini beruvchi dastlabki hujjat hisoblanadi. Endi shu o'rinda aynan mana shu yauksion.uz platformasida yerlarda yutib olish uchun bu tizimda qatnashish tartibi bor. Bevosita ochiq tartib haqida tushuntirib o'taman. Ya'ni birinchi navbatda y-auksion.uz saytiga kiriladi. Saytga kirganingizda xuddi mana shu ko'rinishdagi oyna hosil bo'ladi va ekranning tepa o'ng burchagida ro'yxatdan o'tish degan tugmasi bor. Aynan shu ro'yxatdan o'tish tugmasini bosganingizdan so'ng yangi oyna hosil bo'ladi va siz xaridor sifatida ro'yxatdan o'tishingiz kerak bo'ladi. Xaridor sifatida ro'yxatdan o'tish tugmasini bosasiz va ekranda login va parol kiriting degan so'rov keladi. Agarda elektron pochtangiz bo'lsa, elektron pochtani kiritishingiz mumkin yoki bo'lmasa, doimiy faol holatda bo'lgan ishlab turgan telefon raqamingizni kiritasiz login sifatida va tagidan o'zingiz mustaqil kod terasiz. Kod terganingizdan so'ng sizga tizimda o'zi 6 ta raqamdan iborat bo'lgan telefon raqamingizga SMS kod boradi. Mana shu kodni siz tizimga kiritasiz, yuklaysizda va ro'yxatdan o'tish tugmasini bosasiz. Va sizga o'sha dastlabki yozgan telefon raqamingiz va o'sha parol asosida sizga login parol beriladi va shaxsiy kabinet ochiladi. Ya'ni shaxsiy kabinet ochganingizdan keyin birinchi navbatda siz bu yerga o'zingizning shaxsiy ma'lumotlaringizni kiritishingiz kerak. Ekranimizda o'ng tarafida tahrirlash degan tugmasi bor. O'sha tugma bosiladi. Tahrirlash degan tugmasini bosganingizdan keyin sizdan tizimda o'zi pasport seriya raqamingizni va 14 talik jishir raqamingizni kiritishingizni so'raydi. Siz ushbu raqamlarni kiritganingizdan so'ng tizimni o'zi bevosita sizning ismi, familiya va otangizning ismini o'sha doimiy ro'yxatda qayerda turgan bo'lsangiz, o'sha ro'yxatda turgan manzilingizni, tug'ilgan kun oy yilingizni va pasport qachon va kim tomonidan berilganligi to'g'risidagi ma'lumotlaringiz avtomat shakllantiriladi.
va shakllantirilgandan so'ng siz tasdiqlash tugmasini bosib, pastroqni tasdiqlash degan tugmani bosib, siz u yerga telefon raqamingizni kiritishingiz kerak bo'ladi. Agar elektron raqamli elektron pochtangiz bo'ladigan bo'lsa, elektron pochtani kiritasiz. Va qo'shimcha agar yana biror bir telefon raqamingiz bo'ladigan bo'lsa, ishlab turadigan, uni ham kiritib va oxirida yakunlash, saqlash tugmasini bosasiz va sizga shaxsiy kabinet ochiladi. Endi shaxsiy kabinet ochdingiz, shaxsiy kabinet ochgandan keyin bizda elektron raqamli imzoingiz bo'lishi kerak. Aynan biror bir lotga ariza berish uchun elektron raqamli imzo bo'lishi shart. Agarda siz davlat xizmatlari markazlari orqali elektron raqamli imzo olgan bo'lsangiz, siz telefon, mobil telefon orqali yoki bo'lmasa kompyuter orqali kiritayotgan bo'lsangiz, ushbu qurilmalarda sizni elektron raqamli imzoingizni kiritib qo'ygan bo'lishingiz shart. Agarda siz davlat xizmatlari markazi orqali yoki umuman elektron raqamli imzoingiz bo'lmaydigan bo'lsa, bizda O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 24-iyuldagi 5197 sonli qaroriga asosan elektron raqamli imzoni bepul ravishda aynan bizning tizimimiz orqali taqdim etish yo'lga qo'yilgan hozirgi kunda. Bu uchun siz ekranning tepa chap qismida menyular qatori bor. Xuddi o'sha menyular qatoridan eri kalitlari degan bo'limini tanlaysiz, ya'ni elektron raqamli imzo kalitlari bo'limiga kirasizda. Bu yerdan elektron raqamli imzo olish uchun ariza topshirasiz bizga. Bevosita arizani topshirish ham o'zining tartibi bor. Ya'ni arizani chop etish degan tugma ochiladi. O'sha arizani chop etish tugmasini bosganingizda bosim, demak, printer orqali o'sha arizani chiqarib, o'zingizning imzoingiz bilan tasdiqlaysizda va uni yana qayta yuklaysiz. Pasportingizni oldi va orqa qismlarini, demak, o'sha rasmli ma'lumotlari va orqada o'sha doimiy ro'yxatga qo'yilganligini tasdiqlovchi, demak, muhr urilgan betini skaner qilib yoki sifatli fotoapparatda rasmni tushirgan holatda uni ham tizimga yuklaysiz hamda pasport bilan selfi tushasiz. Selfi tushganda ham pasportni yuzingizga yaqin ushlagan holatda rasmga tushib, uni ham tizimga yuklaysiz. Yuklab arizani bizga yuborganingizdan so'ng 1-3 kun davomida biz sizga elektron raqamli imzo shakllantirib beramiz va uni xabarlar bo'limi orqali menyuda, menyular satridagi xabarlar bo'limi orqali sizga biz uni yuboramiz 1-3 kun ichida. Bevosita siz o'sha elektron raqamli imzo bilan tizimda bemalol foydalanish imkoniyati bo'ladi. Hozirgi vaqtda xalqimiz ko'pchilik texnologiya rivojlanyapti. Shunchalar kam bo'ladi. Yanada ansonroq bo'lish uchun misol shu boyagi kimga murojaat qilib elektron raqam olish imkoni bor. Agarda siz shu tizim orqali foydalanish imkoniyati bo'lmaydigan bo'lsa, siz davlat xizmat har bitta tumanlarda hozir tashkil etilgan davlat xizmatlari markazlari, davlat xizmatlari markazlari orqali o'sha ma'lum bir belgilangan to'lovlarni amalga oshirib olish imkoniyati bor. Agarda to'lov qobiliyatiga ega bo'lmasangiz, bevosita bizning tizimimiz orqali ham olishingiz mumkin. O'zi shaxsiy telefondan ham bemalol bosib bo'ladi, bosib bo'ladi. Shunda imkoniyat yaratilgan. Endi demak, shaxsiy kabinet ochdik, elektron raqamli imzoni ham oldik va endi biz bir o'zimiz tanlagan lotga ariza berishimiz kerak bo'ladi. Ariza berish uchun avvalo biz e-auksion tizimi orqali tanlovga qo'yilgan yerlar bilan tanishib chiqishimiz kerak. Tanishib chiqish uchun biz qayta boringda. E-auksion tizimida 18 turdagi mol-mulklar savdoga qo'yiladi. Siz mulk turlari bor. Biz saytimizga kirganingizda mulk turlari kelib chiqadi. Mulk turlarining ichidan yer uchastkalari bo'limiga kirasiz. Yer uchastkalari bo'limiga kirganingizdan keyin uni ichida yana uni bo'limlari bor, alohida. Siz uni ichidan aytaylik, siz 1 gektargacha bo'lgan yer olmoqchi bo'lsangiz, ya'ni dehqon xo'jaligini tashkil etish maqsadida yer uchastkasiga ariza topshirmoqchi bo'lsangiz, dehqon xo'jaligiga mo'ljallangan yerlar bo'limiga kirasiz. Yoki bo'lmasa, qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yerlarni olmoqchi bo'lsangiz, qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yerlarga kirasiz. Siz yer uchastkalarini tanlaganingizdan keyin ekranda, demak, o'sha chap qismida, o'ng qismida qo'shimcha yana o'sha yerlarning, ya'ni turlari, alohida turlari kelib chiqadi. Aytaylik, dehqon xo'jaligiga mo'ljallangan yer uchastkalarini tanladik va o'sha bo'limiga bosganimizdan so'ng miqyosida tanlovga qo'yilgan yerlarning lotlarning, demak, ro'yxati kelib chiqadi. Ro'yxati kelib chiqqan mana shu ko'rinishda bo'ladi. Bu ko'rinishda lotning raqami, arizani oxirgi qabul qilish muddati, tanlov qachon o'tkazilish muddati, zakalat puli miqdori va mulk ma'lumotlari keltirib o'tiladi. Mulk ma'lumotlarida mana shu tanlovga qo'yilgan yerning rasmi,
uning geolokatsiyasi, uning lot raqami, yer uchastkasining maydoni, belgilangan maqsadi, ya'ni va tanlov g'olibining majburiyatlari, ijara muddati, mulkni oldindan borib ko'rish jadvali, buyurtmachi haqida ma'lumotlar, demak, barcha shu mulkka tegishli bo'lgan haqqin barcha ma'lumotlar joylashtiriladi. Biz mana shu barcha ma'lumotlar bilan joylangan ma'lumotlar bilan tanishib chiqishni biz tavsiya qilgan bo'lardik, nimagaki siz qaysi yerni yutmoqchi bo'lib, qaysi yerni olmoqchi bo'layotganligingizni oldindan bilishingiz kerak. Bilish uchun demak, tizim orqali sizga keltirilayotgan har bitta ma'lumot bilan yaxshilab tanishib chiqasizda va ariza berish degan tugmasini bosasiz. Ariza berishdan oldin esa siz o'sha belgilab qo'yilgan qaror asosida belgilab qo'yilgan zakalat pulini kiritishingiz kerak. Zakalat puli ham demak, har xil tartibda amalga oshiriladi. Ya'ni dehqon xo'jaliklarini tashkil etish maqsadida yer uchastkalariga ariza berish uchun bazaviy hisoblash miqdorining 1 baravari miqdorida zakalat pulini kiritishingiz kerak bo'ladi. Agarda yuridik shaxslarga qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yer uchastkalarini olish uchun ariza topshiradigan bo'lsangiz, uni tartibi boshqacha. Ya'ni 30 gektargacha agar yer olaman deydigan bo'lsangiz, bazaviy hisoblash miqdorining 5 baravari miqdorida 30 gektardan 100 gektargacha agar yerga ariza beraman deydigan bo'lsangiz, o'sha bazaviy hisoblash miqdorining 10 baravari miqdorida 100 gektardan oshiq bo'lgan yerlarga agar ariza beraman deydigan bo'lsangiz, bazaviy hisoblash miqdorining 20 baravari miqdorida o'zingizni o'sha shaxsiy hisob raqamingizda zakalat pulini shakllantirishingiz kerak bo'ladi. Endi ushbu qarorda xuddi shunday yana yengillik keltirib o'tilganki, hozirgi kunda respublikamizda temir daftar, ayollar daftari va yoshlar daftari singari daftarlar yuritiladi. Mana shu daftarga kiritilgan fuqarolarga zakalat puli kiritilishidan ular ozod etilgan. Ular zakalat puli kiritish shart emas. Siz ma'lumotlaringizni bizga tizimda shakllantirganingizdan so'ng tizimda o'zi bevosita sizni qaysi daftarda bor yoki yo'qligingizni aniqlab beradi. Oldiga bir savol. Mana auksionda ishtirok etilyapti, bilamiz. Endi 2ta 3ta xaridor bo'ladi. Bitta joyga 2ta 3ta xaridor bor. O'sha xaridorlarning summa bo'yicha bir narx chiqqanicha kelisha olmasa, qandaydir ballar bilan yoki boshqa bir onalar bilan yerni yutib olish imkoniyati bormi? Bizda hozirgi vaqtda ushbu qaror bo'yicha yerlar tanlov asosida qo'yiladi. Tanlovda qaysi bir arizachi yoki qaysi talabgor bir narxlar o'sib borish yoki pastga tushib borish bo'lmaydi bu yerda. Yer tanlovga qo'yilganda uni shartnomasi ham keltirib o'tiladi. Shartnomada mavjud shartlari bo'ladi. O'sha shartlarda aytaylik, yerning 10 yillik ijara xarajati, misol uchun aytaylik, ijara xarajati, ish o'rni yaratilishi, bevosita mana shu yerga bog'liq bo'lgan barcha o'sha shartlari shartnomada keltirib o'tiladi. O'sha shartnomada siz tanishib chiqasizda, tanishib chiqqaningizdan so'ng siz tizim orqali o'zingizni taklifingizni berasiz. Taklifingizni berganingizdan so'ng biz bevosita baholash ball berish mezonlari bor bizda. O'sha ball berish mezonlariga asosan siz bergan taklifga qarab biz tizimni o'zi avtomat ravishda inson omili aralashuvisiz sizni taklifingizni baholab chiqadi. Endi bu yerda baholashda nimalarga e'tibor qaratiladi? Birinchi navbatda o'sha yerning ijara xarajatini siz qancha miqdorda to'lab bera olasiz? Ya'ni o'sha nominal qiymatni aytaylik 10 baravargacha to'lab bera olaman deydigan bo'lsangiz, shunda taklif bersangiz, sizga 1 ball, 10 baravardan oshiq bo'ladigan bo'lsa 2 ball beriladi. Va nechta ishchi o'rni yaratasiz? Aytaylik, 1 nafar ishchi o'rni yarataman deydigan bo'lsangiz 1 ball, 2 nafar ishchi o'rni yarataman desangiz 5 ball, 3 va undan ortiq ishchi o'rni yarataman deydigan bo'lsangiz, taklif bersangiz, sizga 10 ball, tizimda 10 ball beradi. Va talabgorning kredit tarixi o'rganiladi. Agarda siz kredit olgan bo'lsangiz, sizni o'sha kredit sizga rasmiylashtirilgan kreditni so'ndirish muddatlariga qarab sizga o'sha tizimda o'zi ball beradi. Agar a'lo ko'rsatkichga ega bo'lsangiz, sizga 8 ball, yaxshi ko'rsatkich bo'lsa 6 ball, o'rtacha ko'rsatkich bo'lsa 4 ball, zaif ko'rsatkich bo'lsa 2 ball, yomon ko'rsatkich bo'lsa 0 ball. Va keyin talabgorning agrar soha bo'yicha mutaxassislikka egaligi va uning biznes rejalarining mavjudligi to'g'risida ham sizga alohida ball beradi tizimda o'zi. Bunda agar oliy va o'rta maxsus ma'lumotga ega bo'lsangiz 5 ball,
yangi tartibda mana tashkil qilingan kasbga o'rgatish markazlarida, masalan, mana markazlarda, fermerlar maktablarida, shunga o'xshash bir markazlarda o'qib, agar maxsus sertifikat olgan bo'lsangiz, 3 ball. Agar texnik iqtisodiy asos va biznes rejaning mavjud bo'ladigan bo'lsa, 2 ball. Agar mavjud bo'lmasa, hech narsa, demak, 0 ball sizga beriladi. Bu yerda masalan e'tibor qaratish kerak. Sizni nomingizga rasmiylashtirilayotgan hujjatlar bevosita o'sha tizim orqali bazaga joylashtirilgan bo'lishi kerak. Chunki biz tizimimiz aynan o'sha tashkilotlarning, demak, bazalariga ulangan bo'ladi va demak, siz o'zingizni taklifingizni berganingizdan so'ng oxiri, demak, ammaviy oferta shartnomasi chiqadi. Bevosita Yaxson tizimi orqali siz shartnoma imzolaysiz. Bu shartnomada sizning majburiyatlaringiz, auksion tizimining majburiyatlari keltirib o'tilgan va siz ushbu shartnoma shartlari bilan tanishib chiqqan holatda shartnomaga rozi bo'ladigan bo'lsangiz, shartnoma shartlariga roziman belgisini belgilab, sizning nomingizga rasmiylashtirilgan elektron raqamli imzo bilan ushbu, demak, arizani yuborishingiz kerak bo'ladi. Bu oxirida yuborish tugmasini bosasiz va yuborish tugmasini bosganingizdan so'ng, agar arizangiz muvaffaqiyatli yuborilgan bo'lsa, ekranda arizang muvaffaqiyatli yuborildi degan xabarnoma chiqadi va xabarlar bo'limida sizning o'sha shaxsiy kabinetingizdagi xabarlar bo'limiga sizning qaysi lotga ariza yuborganligingiz to'g'risidagi xabarnoma ham yuboriladi va sizning telefon raqamingizga ham SMS xabarnoma jo'natamiz. Obid aka, yana bitta savol, baribir obunachilarda savol tug'ilishi mumkin, qandaydir o'sha savollar qandaysidir bir Telegram kanalga yoki kimga murojaat qilib savollar bersa bo'ladi. Bevosita bizda hozirgi kunda ijtimoiy tarmoqlarda saytlarimiz mavjud. Telegram orqali onlayn auksion.uz sayti bor, Facebookda yeauksion.uz saytimiz bor, Instagramda yeauksion.uz, Twitterda esa yeauksion.uz saytlarimiz ishlab turibdi bevosita. Agarda telefon raqam, telefon orqali bog'lanmoqchi bo'lsangiz, 71lik kodi bilan 202-21-11 va 71lik 202-21-16 raqamlariga qo'ng'iroq qilib, bizning mutaxassislar bilan bog'lanib, sizni qiziqtirgan barcha savollarga javob olish imkoniyati mavjud. Juda katta rahmat, Obid aka.